viloyat hokimini qabuliga ham yozildik. 5-6 oydan beri kutamiz, qabuliga qo'yishmaydi, kirgizdirishmaydi. Shahar hokimi 3 milliard pulganini aytgan. Yo'q, ishtima yo'q. Navbat xuniy bo'lib ketdi yo'llarim. 2 ta mashina kelib qolsa ko'chaga sig'mayapti. Kanalizatsiyalar o'rnatlar cho'ki yotibdi. Qabriston ro'parasi 2 ta qo'yamiz, 2 ta, 3 ta bo'lib qoladi. Vodi 24 tahririyati bugun Farg'ona shahar beklar MFS'ga yetib keldi. 2023 yil yil boshida prezidentimizning davlat dasturlari doirasida 408 soyli qarorga asosan mahallamizga mablag' milliardlab mablag'lar ajratilgandi. Bu mablag'larda kanalizatsiya quvurlari tortish uchun deb ajratilgandi. Lekin kanalizatsiya quvurlari tortishlar fevral oyida boshlangan bo'lsa, may oyida oxiriga yetmasdan, yakunlanmasdan quruvchi tashkilot tashab ketib qoldi. Lekin tortilgan kanalizatsiya quvurlari talabga umuman javob bermaydi, gostandart talablariga ham javob bermaydi. Chunki ish olib borish etgan paytda umuman o'zini mutaxassis bo'lmagan nomutaxassislar kelib ishlashdi. Hozirgi paytda aholiga topshirilib ulgurmasidan ayanchli ahvolga kelib ulgurib bo'ldi. Biz mutasaddi tashkilotlarga murojaat qildik, yuqori tashkilotlarga ham murojaat qildik, lekin hech qanday javob olmadik. Viloyat hokimini qabuliga ham yozildik. 5-6 oydan beri kutamiz, qabuliga qo'yishmaydi, kirgizdirishmaydi. Facebook tarmog'i orqali ham yozib qoldirganmiz muammolarimizni, muammoyimizga yechim top beringlar deb yechimga izoh so'rab qoldirganmiz, lekin hech qanday javob yo'q. Mahalladagi bo'layotgan muammolarni mahallamiz raisi, shahar hokimiyati, o'rinbosarlar hammalari bilishadi. Kamchiliklar ko'p gapiriladigan bo'lsa, lekin prezident ajratayotgan mablag'lari ko'rinmayapti. Xalqda talon-taroj chiqib ketish bo'lyapti. U bir kun ham bu qiz yana kimlar chaqiruvda unda ham ko'rsatyor. Ha, o'sha kanalizatsiyani oldingizmi? Ochoq kanal. Ha, ana o'sha qarang, u soxta qilib qo'yilgan. Ha, sinib, qopqog'i ham sinib yotibdi. Yo'llarimiz endi kanalizatsiya bo'lishidan oldin o'zi chiroylik edi. Bu kanalizatsiya qilindi-yu. Rasvo bo'ldi naborat yo'llarimizda. Endi bilmaymiz nima bunaqa tashab qo'yishdi endi. Qanaqa ish qilishdi endi bilasan degani hayronsan. Kimga murojaat qilishni ham bilmaysan. Kech payt yurgani ham qo'rqadigan bo'lib qoldi. Qo'rqadigan bo'lib qoldi. Mashina 2 ta mashina kelib qolsa ko'chaga sig'mayapti. Kanavuz ballastligidan. Bir-birini kutib turadi. Mana 5 bolamizga kanalizatsiya quvuri yotqizilganiga 6 oy bo'lyapti. 6 oydan beri mana shu kamchiliklarimizni mahallamizga ham aytdik, hammaga aytyapmiz, kerakli tashkilotlarga, hokimiyatga ham aytdik, yechim bo'lmayapti. Mana shu 5 bolamizga 5 ta mahallaga shaharga qaragan bir dona sirpo'shota qabristonimiz bor. Hech bo'lmasa shuni yo'lini, kirish qismini, cho'kayotgan joylarni, oxirgacha yetkazilmagan kanalizatsiya ishlarini tugallashini so'radik, otlarga ham birov qaramayapti. Hashar yo'llari bilan cho'kkan, yomg'irlardan keyingi namgarchilikdan keyin cho'kkan joylarni hashar yo'li bilan to'ldiryapmiz. Endi 5 ta mahalladan kelayotgan bu mayitni kelayotgan orqasidan odamlari hamma gapirib ketyapti, qaramaydimi deb. Shunaqacha yordam bo'lgani yo'q. Qo'limizdan kelgancha hasharni o'zimiz chuqurlar to'ldiryapmiz. Mana 5 bolamizni eng katta sirpo'shota qabristoni 5 ta hududga, shaharga, Vatna, Kalinskiy massivlar bilan biriktirilgan eng katta shaharda qabristonimiz shu. Kundashatga 7 ta, 6 ta mayit keladi. Mana hozir ham mana yangi mayit kelib turibdi. Shahardan keladi mana shu mashinadagilar. Ilgari kuni kechqurun shu yerdan 2 ta mashina mana shu yo'limizga sig'may, bir-biriga yo'l beraman deb, mana katta chuqurga 1.5 metrlik bo'lib ketgan chuqurga tushib ketibdi. Kechqurun kelib yordam berib chiqarib yubordik, 1.5 metrlik chuqurlikda bo'lgan. Ikkitasini balon cho'kmaydigan qilib ular qo'yib turibdi, uzoq vaqtincha olib mana shu ularni shaharga tashlaymiz deb. Shu ahvol mana shu yerda 6 oydan beri shu yotibdi. Hozir buni ichida nariyoqda ko'rgan quvurimizga o'xshab batta nima uji ezilib bo'lgan. Bu oldin quvurlar nimada bo'lgan, azbest turbalarda, sopollarda ketgan. Bular eziluvchan gofrasi yotqizayotganini ham ko'rganmiz, teshik edi gofralari. Gofral 220likda shunday katta ahvolga yotqizildi bular. Ustiga izolyatsiya qumsiz toshlarda yotqizilgan. Mana bular siyomga qilib olganman hammasini. Tosh bilan ko'milgan. Buni har 20 metriga, hech bo'lmasa
bitta kamazda qum ketish kerak, bular qum olmadi. Hammasini videoga olib shahar hokimiga ham aytganman. Endi bilmayman, mana bu shunday ahvolda bu ezilib ketgan, ertadan keyin bu yuradimi, yurmaydimi? Hali odamlar uydan buruqsagan hidlar chiqadimi o'zidan ketadigan. Kanalizatsiya deb suyunganlarni suyungani qaqacha boradi, endi Alloh biladi. Kanalizatsiyalar o'rnatlar, cho'kiyotibdi. Qabristonni olib borasiz. 3-ta bo'lib qoladi. Vaqti kelsa, mashina qo'ygani joy bo'lmay qoladi. Shu chuqurlarda, o'ydim chuqurlarda to'g'lab qo'yilsa yaxshi bo'lardi, o'mi.